Hujumkor futbol kutdik jamoalardan, lekin ular taktik futbol namoyish etishdi. Mana endi penaltilar aktiv jarayoni. Abduvohid ketdi. Birinchi zarbani qaytar va omad bilan boshlaylik. Nurafkan to'p oldida, zarba yo'llandi. Abduvohid topgandek edi. Topgandek edi-yu, salgina, ozgina yetib bormadi, ozgina. Kuchli tepdi hamda Nurafkan. Mana ozgina santimetrlar yetmadi. Bizdan Eldor Shomurodov boshlab beradi. Eronga qarshi avvalgi o'sha Kaffadagi turnirda penaltidan foydalana olmagandi. Lekin undan keyin bu Turkiya chempionati to'purariga aylandi. Hozir zo'r formada, Turkiyaning ayni vaqtdagi eng yaxshi hujumchisi bo'lib turibdi, agar fakt bo'yicha gapiradigan bo'lsak. Shu yerda ham mana hozir hal qilish kerak. Beyranvandga qarshi. Eldor zarba 1-1. Ishonchli, xotirjam va ayyorona zarba. Eldor ortiqcha emotsiyasiz. Nega? Chunki u jamoaga ko'rsatish kerak. Hammasi normal ketyapti. Nazorat ostida. Abduvohidning navbati ishga kirishishga va Eron tomonidan Muhammad G'urboniy darvoqe Al-Vaqtida o'ynaydi Birlashgan Arab Amirliklarida. G'urboniy Ne'matov. Hop. Tomosha qilamiz. G'urboniy zarba markazga tepdi. Abduvohid esa boyagidek nariga, ya'ni o'zidan chap tomonga sakradi. Sakrab bo'lgan edi hamki, ko'rdi markazga to'p kelayotgan. Lekin kech edi. Xo'p, Jamshid Iskandar bu standartlar ijrochisi. Odatda shu klubda, terma jamoada maydonga tushganda ham standartlarni ijro etadi. Menimcha u ham ishonchli tepa olishi kerak. Chalg'ityapti Bayranvand. Qarama unga Jamshid. Ruxsat berildi. Zarba Iskandarov ham markazga tepdi. U ham markazga tepdi. G'urboniyga o'xshab va qizig'i Bayranvand ham sakradi o'sha tomonga, lekin oyog'i qolib ketdi. Oyog'i qolib ketdi. Shu oyog'i bilan qaytadi. Mana sakrab bo'ldi hamki, oyoq endi mayli, hozir hamma narsa Abduvohidga bog'liq. Hali imkoniyatlari bor. Ne'matovda Mahdi Abduvohid qutqarasan, qutqaradigan joyi. Zarba yaxshi, Ne'matov qutqarasan dedik, qutqardi. Bunday gapga kiradigan yigit qiyin vaziyatda sahnaga chiqdi. Juda ham zo'r, juda ham zo'r. Pastki burchakdan olib chiqdi. Abdulla Abdullayev himoyachi. O'sha boy qizilli epizodda qatnashdi-yu, bu unutilishi kerak. Mana hozir bitta yaxshi tepib bersa bo'ldi, unutamiz. Ruxsat bor. Abdullayev Judayam ishonch bilan tepyapti, pastki burchakka yumalatib. Taxminan Eldorga o'xshab, faqat bu tarafga, narigi burchakka, pastki burchakka. Beyranvand chalg'itishga maksimum harakat qilyapti har gal. Shunga qaramasdan turib tepdi. Eronning navbati, hisob tenglashdi. To'p oldida Majid Husayni. Bu ham Turkiyada o'ynaydi, Kayseri Spor'da. Ne'matov ham tikka qarayapti ko'ziga. Ruhan u ham bosim qilmoqchi Majidga. Ana yana bittami? Yana bitta bo'ldi. Zarba yo'q. Bu safar topa olmadi Ne'matov. Eron bilan shuncha hayajonli o'yinlarni boshdan kechirib yetmaganiga yana penalti tepishyapmiz bular bilan. Bir video ko'rdim, eronlik jurnalistlar yana O'zbekistonmi deyotgan. Rustam Ashurmatov. Bu ham Eron chempionatida o'ynaydi yaqindan boshlab. Istiqlol. Yaxshigina pushkasi bor Rustamning ham. Ana Ashurmatovning zarbasi kuchli tepdi. Beyranvand yetib bora olmadi bu to'pga. Teng ketyapmiz. O'zaro o'yinlarimiz qanday o'tsa, penaltilar ham shunday o'tyapti. Sinxron xatolar, sinxron aniq zarbalar, hammasi tengma-teng. 3-3 va oxirgi zarbalar bu yog'i. Bo'ldi. Ana endi kulminatsiyaga yetib keldik. Erondan oxirgi zarba ijrochisi 5-raqamdagi Millat Muhammadiy. Tajribali, 32 yoshda himoyachi, chap qanotda o'ynadi. Chapaqay. Mabodoga ma'lumot o'rnida. Xo'p, Abduvohid Ne'matov hozir qahramonga aylanishi mumkin. Va aylandi. Aylandi. Qoyil rahmat, Abduvohid. Ey. Shaxsan beraman deyapti to'pni. Kim tepadi bizda oxirgi zarbani? Ana o'shanga beradi to'pni hozir Abduvohid. Super save deb qo'yaylik. O'yinda kamroq shunaqa vaziyatlar kam bo'ldi. Akmal Mazgavoy, Birlashgan Arab Amirliklari chempionati vakili, Birlashgan Arab Amirliklarida bizga hal qiluvchi zarba bilan g'alaba keltirishi mumkin. Kayfiyati yaxshi, o'ziga ishonyapti. Beyranvand chalg'itishga qancha harakat qilmasin, Akmal sovuqqon futbolchi. Ishonamiz. Zarba! Gol, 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 gol! Yana yutdik Eronni. Ketma-ket ikkinchi marta, ha, penaltilar seriyasida, lekin o'sha qizil bilan yanada bu g'alaba yoqimli bo'lyapti bizga. Zo'r tepdi Akmal Mazgavoy, chiroyli nuqta qo'yib berdi. Ha, bu o'rtoqlik turniri, lekin mayli, bu ham bir yutuq, bu ham bir yutuq. Eron ustidan erishilgan har qanday g'alabamiz yutuq. Va mana milliy jamoa futbolchilari, shtab a'zolari hamma birgalikda g'alabani nishonlamoqda. Abduvohid albatta, oy, Abduvohid Ne'matov uning muhim pallada sahnaga chiqishi Fabio Cannavaroga bir kichik boshlanishiga kubok olib kelmoqda. Al Ain kubogi. Tabriklaymiz g'alaba bilan. Eronga har doimgidek респект, yaxshi o'yin uchun biz hurmat qilamiz. Azaliy raqib bo'lishiga qaramasdan, bu jamoa baribir Osiyoning bizga yaqin bo'lgan mamlakatlaridan. Shukurullo Ashirov, Sarvar Tajiyev, shtab a'zolari, doimiy terma jamoa administratorlar Jamoliddin Salihov, Davron Ahmedov, kim yana bu yerda kadrda ko'rganimiz, ulgurganimizcha tanishtirdik. Endi butun shtab, mana jamoa menejeri Shohruz Hojayev, Fabio Cannavaro, tabriklar. Yaxshi, bu turnirda O'zbekiston menimcha yorqin o'yin ko'rsatdi. To'g'ri, endi Eron bilan taktik futbol, lekin Eron bilan boshqacha. O'zi reportaj davomida aytdim-u, Misr bizga qulayroq.